Qur'on nozil bo'lgan lahzadan buyon Qur'on keltirmoqqa izlashar imkon necha Abu Lahab ko'rdi tish qayrat Alloh gard yuqtirmay kelmoqda asrar tong kabi dilga nur bermoqqa shosha Qur'on yashab kelar asrlar osha ming ming Abu Lahab tug'ildi o'ldi topganim bir parcha Mushriklar, Yahudlar, Fors lashkarlari shayton tug'yoniga uchrashib, bari qirg'in barot jangga qilich qayrashib, do'zax oloviga tushdi. Qalashib, salchilar otdilar, million-million o'q, Qur'onga biror o'q tekkani ham yo'q. Chingizxon qo'shini tizildi qator, ammo barchasiga o'lim bo'ldi yor, milliardlab Odamning qalbin etib rom Qur'on yashamoqni etmoqda davom ko'kdan yo'qotolmay bu nurni hamon osiylar bo'lmoqda yer bilan yakson bu nurni quyoshni o'q bilan otib osmonni yo'qotib oyni yo'qotib qilich sanchgan bilan o'lurmi ummon dunyo o'tkinchidir mangudir Qur'on Hamon to'da-to'da saltanat bo'lib, qo'shma shtat bo'lib, mamlakat bo'lib, demokratmiz degan bayroq ostida fitna qo'zg'ashmoqda. Qur'on qastida mangu nurga dushman bo'lib netarlar, o'zlarin boshin yeb o'lib ketarlar. Qur'onga ishonmay yurgan insonlar tirik murdalardir, o'laksa jonlar ularning yuragi misoli xazon jahannam o'tida topadi makon yangi davr yangi kunlarga shosha Qur'on esa yashar asrlar osha Qur'onga qalbidan joy bergan odam o'ziga topkaydir abadiy yordam zamon jasad bo'lsa jon erur Qur'on insonga sharaf u shon erur Qur'on yuzimiz nurlanar Qur'onga qarab so'zimiz o'nglanar Qur'onga qarab yer yuziga kirib kelganday bahor baxt hamda saodat bizga bo'lar yor tong kabi dilga nur bermoqqa shosha Qur'on yashayverar asrlar osha